Assalomu alaykum aziz do'stlarim. Anchadan beri video qila olmadim. Chunki ishxonamizda juda ham ish ko'p bo'ldi. U degani Amerikada hamma balki xabaringiz bo'lgandir. Mana bir hafta oldin ko'p shtatlarda qor qattiq yog'di. Qattiq yog'ib odamlar ko'chaga chiqa olmadi mashinasi bilan ham. Yo'llar sapancha bo'ldi. Ishxonalar ko'p ishxonalar katta-katta ovqat pishiradigan ishxonalar ishlamadi. Chunki amerikanlar agar qattiq qor yog'sa chiqmaydi ishga. Chunki men hayotimni xavf ostiga qo'ymayman dedi-da. Ham mashinaga haydaganda mashinam surilib, urilib ketish mumkin deb-da chiqmaydi. Masalan, katta-katta Papa John's degan kompaniyalar, undan keyin qanaqa yana kompaniyalar bor, ovqat pishiradigan McDonald'slar bor. Hamma ovqat pishiradigan kompaniyalar ishlamadi. İşlemegenden ki adam aç kaladı, müde oturuyor adamlar. Şimdi bizde hoşçakalın, Uzbey bizde hoşçakalın adamlar ki bir restoranı bulsa, onlar açtı. Çünkü biz her zaman işlediğin adamlarımız. Açtı ki, gün düdeyim bir haftada kaladiyen işlerimizi, satadiyen avukatlarımızı, azı avukatlarını bir günde sattık. Maş, adam tolup kalıp gitti. Koronavirüs bölgenin ki, karagay yok. Adam eğer bir gün avukat bulmasa, bütün urush bo'lib ketishi ham hech gapmas ekanda agar odam och qolsa. Chunki piyada kelishdi mana shu yergacha odamlar. Piyada qatlardan 2-3 kilometrlardan piyada kelib mana shu ovqatini olib ketdi. Chunki biz obor berishga qurbimiz yetmadi. Chunki bitta haydovchimiz 5-6 talab o'rdir olib ketadi. O'rdir olib ketganda sovuq bo'ladi borguncha. 3-4 ta driver ishladi. O'zi 2 ta driver ishlardi. Daha 5 de olup gitti. İçkarı 4'te 5 de odan olup gitti. Çünkü köp videolar kılışı vaxtım. Ben bugün yemeş 10 gün içinde işim hem cüdeyim köp öp gitti. Çünkü videolar kılamadım. Uzur, adamlar bizden kursan bu oldu. Avukat pişir bir yalnız yemeş et turlu. Bu adamlar gelip, avukatını olup gitti. Uzları gelip, gelsinseler gözümüz obor verdik. Yakın gelsinseler gel. 300-400 talep orderi alamadık. Çünkü telefonga javob berishga 3ta telefon, 3ta telefonga javob berishga imkoniyat bo'lmadi. 3ta odam telefonda turdi. Ko'pi qolib ketdi. 300 talab propushni zvonok, to'g'rimi? 300 talab, 400 talab propushni zvonok bo'ldi. Hammaga yetkazib bera olmadik oxir-oqibatda. Shuncha order deyman. Shuncha video qila olmadim. Endi hozir bitta fikr kelib qoldi. Matta programmist bolamiz bor, bilasizlar. Abdulloh degan u programmist bolamiz. Hamma modern texnikalarga qiziqadi, kompyuterlarga, shunga o'xshagan narsalarga qiziqadi. Hozir nima to'g'risida video qilmoqchiman. Hozir Abdulloh bitta mana daftar opti, daftar, elektronik daftar. Mana Remarkable degan daftar ekan. Mana daftarni ko'rib turibsizlar. Endi bu daftarni Abdulloh 400 dollarga oldi, lekin bu 700'ge düştü. Uzu 400 dolar duradı. Maşın uzu, mama, daftar uzu. 700'ge düştü. Ruçkası. Mam bu üstü kımmat materyal bulgan için 700 dolar aldı. Üstüge 300 dolar koşumcu. Çünkü mam bu yazdırdığın kalamı kımmat eken, iyi mam materyalı kımmat eken. Çünkü bunu 700 dolar aldı. Yani bu yağını hazır Abdullah uzu çüntür bir adı bu. Buni kattaligi daftar kattaligi mana ochilmaydi shunsa yo'q ko'rib turibsizlar bu daftar kattaligi qancha yozuv varoq sig'adi 100 ming ta varoq sig'ar ekan bu yerga 100 ming varoq i buni kuchi 20 gigabayt to'g'rimi 20 gigabayt kuchi bor endi buni zaryadniga ham bor ekan zaryad ham qilinar ekan bu mana zaryad qatdan qilinadi bu yerda zaryad qilinadi, mana zaryad qiladigan joyi ham bor ekan. Hozir bu yog'ini hozir ichidagi funksiyalarni hozir Abdullarning o'zi sizlarga tushuntirib beradi. Qani Abdulloh o'zi tushuntirib beringchi, mana shuni hammasini ichidagi xususiyatlarini. Mana, qani gapirib beringchi ichidagi xususiyatlarni. Ha, bu tomonga o'tib olaman, chiroyli. Mana tushuntirib berasiz hammasini. Hozir telefonni o'sha qolganda ekran parvasi bu ettiradi bu remote uxlatib yozib qo'yadi. Ha. Tepam tukramkasi bor mana. Da. Kokasini bossa. Aha. Yonadi. Yonadi. Ushkasi. Ushkasi. O'chirg'ichi bor mana. O'chirg'ichi ham bor, ha?
bir nesi yazmış olsa notebook'u basınları. Aha. Her kanı kadar var. Adi, kağız, çizikli. Kaç kez oldu? Printim var. Fazla var. Kaç kez oldu? Adi, kağız, çizikli. Matematik defterim gibi. Talihsiz. Da. Yani her kanı var bana. Her kanı funksiyaları var da. Kata kata matematik işlerini bacarsa bolardı. Matematikki, harika, fizikki, adi yozu, doğru mu? Hamas bo'ladi. Yozu, qaysi nima varog'ini tanlasa, o'zi kerak bo'lsa shu varog'da ishlatadi, doğru mu? Ne, doğru. Masalan, siz yozmoqchi bo'lsangiz, o'z ishlaringiz, masalan, hali yangi sochim, uni yozmoqchi bo'lsam, kitob yozmoqchisiz, masalan, chizig'ida, chizig'li kiraman. Chizig'iga kirasiz. Aha. Chizig'li bo'ladi. Chiziq chiqdi. Sizga ko'rinmayaptimi? Ha. Ha, o'zimiz ona tili deb gapirardik. Ona tili varog'imiz, ha, ko'rindi. Uchkasi mana bu. Uchkasi yozingchi masalan? Ha, yozilyapti. Endi bu birinchi varog'i. Endi ikkinchi varog'ini ochib, bu masalan, bu varog'i tugatdingiz, yoz bo'ldi. Sen ikkinchi varog'iga o'tamiz. New page qilinadi mana. New page bosib, anamni bosib, new page bosib. Aha. Endi ikkinchi yangi varog' ochildi. Ha. Ham til yozilgan, ikkinchi varog' deb. Ko'rindimi? Ana page qildingiz. Ana page yo'qsa 2 ta varoq bor. Birinchidan chizgani. Aha. Ikkinchi varog'ingiz. Har xil figura qilib shape qiling, har xil shunda yaxshi ko'rinadi. Masalan, birinchi varoq, ikkinchi varoq. Masalan, birinchi varoq. Mana bunga kirsa, har qanaqa bor. Qalam bor. Ha, bu oddiy anaqa. Ha, qalamlari. Buruchka mana buni tutsam, qattiqroq qiling ana. Da. Mana buruchka. Qanchiga? Buruchga o'xshab chiqadi. Aha. Bu fineliner, bu anaqa ingichka anaqa bo'ladi. Chizishga anaqa uchli narsa qilishga ishlatiladi. Ha, uchli narsa ishlatiladi. Rasm chizsa bo'ladigan. Nimasi ekan? Ya bu marker mana. Bu qalin, ha, marker, ha. Marker. Bu qalam bu. Qalam. Qattiq bo'lsa qattiq chiqadi, yumshoq bo'lsa sekin kam chiqadi. Ha, to'g'ri. Bu anaqa mekanik pensil anaqa buni bosadiku qalamni bosadi nima chiqib keladi o'sha. Ha. O'sha qalamdan bu. Voy. O'zi hammasi daftar ichida bo'yapti. Sizning qo'lingizda gap yo'q, to'g'rimi? Da. Daftar ichida bo'yapti. Aha, noutbuk. Da. Bu fountain pen deyiladi. Bu highlighter. Ha, qalam rog'i. Bu anaqa so'z yozilgan bo'lsa, tegini chizib qo'yadi. Usi yiqib qo'yadi, anaqa ko'rinib turish yo'q. Ko'rinib turish uchun tegiga chizib qo'yadi-da. Bu calligraphy deyiladi. Qanaqa? Calligraphy. O'zbekchasi nima bo'ladi? Anaqa. Uch amla bo'ladi. Uch anaqa. No, uch kara bo'ladi. No. Anaqa botirib chiqadigan. Da-da-da, uni chernovik nima deydi? Chernila deydi, to'g'rimi? O'sha siyoh, siyohligiga o'xshab chiqadi. To'g'rimi? Siyohlikka o'xshab chiqadi. Ha, to'g'ri. Ammo o'chig'icha chiqsa. Da. O'sha chiqadi. Endi keyingi ikkinchi varog'ini o'qing-chi, hozir birinchi varog'ingiz bu mashinalarda hammasi belgilab chiqdi. Endi ikkinchi varog'ingizni ko'rsating. Ikkinchi varoqqa qanaqadir figura yasang. Ochim. Xo'p. Qachonki dumalı mana. Aha, chizdingiz masalan. Ha, qildim. Bu beshiqlarimiz. Ha. To'pichiqlarimiz. Da. Da. Uch burchak. Masalan, ha, piramida. Da. Ketdi-rashan. Keyingi varoqlar ketdi uje, ha. Masalan, bunda. Mana buni xususiyatlarini ko'rdik, mana yo'lishcha. Hamma varoqlar endi bu yerda 100 ming ta varoq bo'lishi mumkin ekan. Endi siz Abdulla, mashi hozir shu mashi noutbuk olganingiz sababi siz o'qishingizdan sizga nima предложение berishdi. Agar esse yozsangiz, insho yozsangiz qancha edi? Shuni aytib bering. 10 ming dollar. Ha, bitta esse yozish kerak ekan Abdulla. Agar shu essening so'zi qancha bo'lishi kerak dedingiz? 10 ming ta so'z bo'lishi. Ha, 10 ming ta so'zli insho yozish kerak ekan Abdulla. Yozsa Abdullaga o'qishidan 10 ming dollar berar ekan. Chunki nima uchun beradi 10 ming dollar? Sababi shu o'zini ishi to'g'risidagi o'qishi, programmistlik to'g'risidagi o'zidagi hamma informatsiyalarni shu
10 mingta so'zda ifodalab ko'rsatib beradi. Ular shuni o'rganib chiqadi. I shunga qarab bunga 10 ming dollar berishmoqchi. Hali kuni siz yarim soat gaplashdingizmi? Yarim soat gaplashdim, keyin uyga borib yana qanaqa gaplashdingizmi? Ha, ular bilan gaplashdingiz, o'qishingiz to'g'risida. Sizga siz bilan suhbat bo'ldi. Shu suhbatingizga shuncha 2 soat 3 soat gaplashganingizga 3 ming dollar to'ladi, to'g'rimi? 3 ming. 3 ming dollar to'ladi. Chunki men sizlarga aytib o'tganman, Amerikada programmistlar juda ham yaxshi nima deydi? Ahamiyatga ega va ularga yaxshi oyliklar, yaxshi maoshlar beriladi doktorlarga deb. Kompyuter kim bilsa, shu programmistlarga bilsa, ularga katta maosh to'lanadi. Shuncha mana hozir Abdulla shu o'qishini bitta ishni bizda ishlab turib, shu o'qishida mashhada turgan holda o'qishini davom ettiryapti. Shu o'qishini bitirgandan keyin aytib o'tganman, programmistlikda ketdi. Mana 2 yil 3 yildan keyin uje Abdullaga 80 ming 100 ming atrofida uje oylik to'lanishi boshlar ekan o'qishidan. O'qishidan emas, o'qishi ish tayinlab beradi, tayinli ish beradi. To'g'rimi sizga? Keyin bitirganingizdan keyin cheksiz u yog'i. Shuning uchun bolalarimizga programmistlikni o'zi o'rganish kerak. Masalan, siz programmistlik sizga hech kim o'rgatgan yo'q, to'g'rimi? O'zi internetdan o'rganganman. U internetdan o'rgangansiz hamma narsani, to'g'rimi? Ha. Internetdan o'rganadi mana shu bola, internetdan o'rganib, kechasi 2 dan 4 gacha yana internetda ishlaydi bu bola. Ishlaganda oyiga yana ozgina pul ishlab turadi. Chunki shu programmistlarning qanaqadir o'zini nima shotlari bor, o'zini rashoti shotlari bor. Buni shu kompaniyaga kichkina chinami katta kompaniya qo'shilgan o'zining shotlari bor, rashoti shotlari. Ular Abdullaga Abdullaning qilgan ishiga qarab ular sizga oylik to'laydi, to'g'rimi? Ha. Oylik to'laydi. Kamida 1000 dollarcha topasiz bu ishdan tashqari. Bu ishdan tashqari 1000 dan 2000 gacha chiqadi. 1000 dan 2000 gacha yana oylik olasiz undan tashqari, bu ishxonangizdan tashqari. Va 3000 4000 topadi. To'g'rimi? Malades, mana 18 yoshda shunchalik o'zi mana O'zbekistondan kelib shunchalik kompyuterga qiziqib, ota-onasi ishi ham bilmaydi ham Abdullani bunchalik ish qilayotganlarini. Agar shu Abdul to'g'risida gapirsam, yo'q, shu rostdan shunaqa ekanmi deyishadi. Chunki bu o'tirib olib, uyga borib olib, internetda kompyuterga kirib olib, ko'p ishlar qiladi, o'zining ishlari bilan, ilmiy ishlar bilan shug'ullanadi. O'zining programmalari bor. Katta aytib berganman o'tgan safar. Endi mana shu shu ishlardan tashqari mana 18 yoshga kirdi. Mana shu yoshligidan 14 necha yoshdan boshlagan? 14 yoshdan boshlagansiz. O'zi qiziqib, o'zi harakat qilib shu ishlari, programmistlik ishlarini boshlab olgan. O'zi katta Abdullaning katta proyekti bor. U o'yin. Endi o'yin, endi o'yinni yomon desam endi bilmayman. Yoshlar aslanoy 20-30% yoshlar mana shu o'yin bilan shug'ullanar ekan. Shu o'yinini ustida ish qilyapti. 7-8 yil ichida bu o'yinni tayyor boradi Abdullani. U o'yiniga hozir kuchli kompyuterlar yetishmayapti. To'g'rimi? Kuchi kam. To'g'rimi sizga? O'yiningizni sig'dira olmaydi hozir. Sig'ar, prosta sig'sa ham qimmat bo'lib ketadi kompyuter o'zi. Ha, kompyuter 30 ming, 50 ming bo'lib ketadi kompyuter. Kompyuter qimmat bo'lib ketadi. Endi shu 3-4 yilda shu sizni programma o'yiningizni sig'adigan kompyuterlar chiqarkan. Chiqqandan keyin Abdulla o'zini shu o'yinini kompyuterga, sistemaga, internetga qo'yasiz, to'g'rimi? Xudo xolasa. Mayli, hozircha bugungi suhbatimiz shu edi. Rahmat, sog'-salomat bo'linglar. Ozgina mana shu Abdulla to'g'risida hikoya qildim. Mana 18 yashar. 18 yoshda uje o'zini bizneslari bor. Kelajakda mana shu joyda Abdulla o'zi sotib olmoqchi. Oz qoldi unga ham. Chunki men bitta o'zimman hozir, o'g'lim yordam berib turadi. Endi biz O'zbekistonga ham borishimiz kerak, o'tgan yashashimiz kerak. Uyimizga qaraganimiz ham yo'q, hovliga unga borib shug'ullanish kerak. Bundan tashqari men butun dunyolarni kezib aylanib yurmoqchiman. Shunga mana shu Abdulla, mana shu ishxonani o'zi sotib olmoqchiman. 18 yoshda bitta restoranda boshlab bo'ladi, xudo xolasa. Hozircha boshliq men bo'lib turibman. Vaqtinchalik keyin bu Abdullaga xo'jayin deymiz, xudo xolasa. Mayli, sog'-salomat bo'linglar, ishingizga rivoj. Yana gaplashamiz. Hozirga dunyo kezaman degan gaplarim bor hali ham. Shunga 1-2 oy qoldi, xudo xolasa.
yana dünyanın çiroyli güzel joylarini sizlarga video qilib ko'rsatishga harakat qilaman. Rahmat, sog' salomat bo'linglar.